Qo'shni, bugun Real soladi, biz ham G'ayrat do'koniga borib solamiz. Ya, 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 sizni eriysizmi? Mendan. Bo'ldi, men bo'lsam Anvardan qarzimni so'ramayman. So'ramang, kechib yuboring. Kechdim o'sha puldan, hali Madrid. Anani boshla. Otangga maladi. Boshqa qachon meni Donatello'yim, Mbappeni davri keldi. Boshqa hech kimni davri yo'q. Yamal. Mayli, bitta gol hech narsa qilmaydi. Bularni ham haqqi bor. Hozir yutamiz, o'sha gap G'ayrat do'koni soladi. Lewandowski, удар, gol. Ha, qo'shni siqilmang, siqilmang. Hozir Real comeback qilib 3 ta uradi, biz ham 3 ta solamiz. Rafinha! Nima balo bo'ldi bu ahmoq? Bu toshbaqa emas, baqqa ekan bu. Dada, mashinangizni yuvib qo'ydim. Men ham ko'ray endi.